Assalomu alaykum muslimalarim. Og'zi kuygan qatiqni ham puflab ichadi degan naql bejiz emas ekan. Hozirgi kunda biz ishlatayotgan juda ham ko'p sredstvalar inson salomatligiga zararli ekanligi haqida bilarmidingiz? Bugundanoq salomatligimga jiddiy e'tibor qaratgan holatda tozalash vositalarimdan himikatga va zararga juda ham to'la bo'lgan sredstvalarni hammasidan voz kechdim va eko mahsulotlarni zakaz qildim. Juda ham ko'p ayollarimiz uyim toza bo'lsin deb har xil zararli sredstvalardan foydalanishadi. Hattoki sredstvalarni o'tkir hididan allergiya bo'lib qolganlar ham bor ekan. Qo'llari qavarib achishib ketganlarni aytmasam ham bo'ladi. Ersak korporatsiyasining mahsuloti bilan granit qozonlarimni maza qilib tozaladim desam ishonasizlarmi? Oldin perchatkalarda har xil maskalarda bo'g'ilib tozalardim. Ersak korporatsiyasining nafaqat mahsulotlari, balki daromadi ham juda ham zo'r. Hozirgi kunda ayol qizlarimiz oyiga 5 milliondan 10 milliongacha, hattoki undan da ko'p daromad qilishyapti. Plyus tomonlarini sanab sanog'iga yetolmaymiz. Dekretdagi yosh bolasi bor, ko'chaga chiqishga imkoniyati yo'q bo'lgan ayol qizlarimiz ham uyda o'tirgan holatda yaxshigina biznes qilishyapti. Plyus tomonlari birinchi navbatda staj ketadi. Uyda o'tirgan holatda bemalol stajiylar yuraveradi. Bundan tashqari sizlar barcha mahsulotlarni ichki narxlarda xarid qilasizlar. Har oyda korporatsiya tomonidan turli xil sovg'alar o'ynaladi.